ko'rib turganingiz tasvirlar armiya qanday chorasiz ahvolga tushib qolganining yaqqol manzarasini aks ettiradi. Bu yerda ko'rib turganingiz odamlar bir necha kun avval Zaporojye frontida Ukraina chiziqlari ortiga yashirincha o'tish vazifasini olgan Rossiya harbiylari edi. Bugun esa ularning barchasi yagona tozalash operatsiyasi davomida asirga olindi. Jami 64 nafar harbiy. Bu askarlarning oldinga yuborilish sababi butun voqeaning eng e'tiborli jihatlaridan biri hisoblanadi. Ularning vazifasi hudud egallash yoki jang pozitsiyasini bosib olish emas edi. Ulardan talab qilinadigan narsa hech qanday jangga kirishmasdan qishloqlarga yashirincha kirish va har birida Rossiya bayrog'ini o'rnatish edi. Maqsad ushbu bayroqlarni o'z dronlari orqali tasvirga olib, dunyoga qarang, biz oldinga siljimoqdamiz, yangi hududlarni egallamoqdamiz degan tasavvurni namoyish qilish edi. Biroq reja ilk bosqichdayoq barbod bo'ldi. Ukrainaning eng tajribali jangovar bo'linmalaridan biri bu yashirincha qilingan guruhlarni bir necha soat ichida aniqlab Rossiya harbiylarini asirga oldi. Bu voqeani haqiqatan ham ahamiyatli qiladigan jihat raqamlar ham emas, chunki bu allaqachon yakka holat bo'lishdan chiqqan. Bugun Rossiya armiyasi ichida shunday parokandalik yuzaga kelganki, harbiylar yakka tartibda guruhlar bo'lib, ba'zan hatto tepalarda uchib turgan dronlar yo'l boshchiligida qarshi tomonga o'tib ketmoqda. Ukraina esa avval tasodifga bog'liq bo'lgan taslim bo'lish jarayonini tizimli amalga aylantirdi. Bu nimani anglatishini eng yaxshi so'nggi operatsiyaning o'zi ko'rsatib turibdi. Bu voqea 2026-yil 20-iyul kuni Zaporojye viloyati front chizig'ida sodir bo'ldi. Ukraina kuchlari Yuliya Poli yo'nalishidagi 5 ta aholi punkti orqali orqaga o'tib ketgan Rossiya guruhlariga qarshi tozalash operatsiyasini boshladi. Bu operatsiyani o'tkazgan bo'linma tasodifan tanlangan emas edi. Bu Ukrainaning 225-chi alohida shturm polki edi. Bu polk tarixi urushning ilk kunlariga borib taqaladi. U 2022-yil mart oyida Kiyevda ko'ngillilar batalyoni sifatida tashkil etilgan. 2025-yil fevralga kelib esa alohida shturm polki sifatida qayta tashkil etilgan. Bu vaqt davomida urushning eng og'ir yo'nalishlarida ishtirok etib o'z nomini tanitdi. 2024-yil yozida u Kursk hujumida ilg'or bo'linma sifatida qatnashdi. Chasfyar mudofaasi davomida esa zamonaviy Rossiyaning T-90M tankini qo'lga kiritdi. Bu bo'linmaning frontdagi obro'sini eng yaxshi qarshi tomonning o'zi aytgan so'zlari ifodalaydi.